Sizlarga chiroyli ro'mollar ko'rsatdim, qizlarjonlar, mana. Qaranglar. Shunaqa chiroylilardan kelgan. Hammasi toshchali, ba'zilarini toshlari bilinadi, ba'zilariniki bilinmaydi. O'zinglardan kelib chiqqan holatda xohlasanglar bilinadigan, xohlasanglar bilinmaydigan variantlarni olsanglar bo'ladi. Mana bu ro'mollarimiz ham вообще chiroyli, qaranglar, qizlar. Shunaqa anaqasi chiroyli, nima deydi, naqshi deymizmi, gullari deymizmi, zo'r ekan. O'raganda zo'r turadi boshda. Brend yozuvlari tushirilgan variantlarimiz ham bor. Bularimiz ham toshchali. Ya'ni orqa tarafida toshi yo'q, oldi tarafida bor. Gucci. Buni bunaqa расцветка sida o'zimga ham olganman. Shunaqa maniki rosa chiroyli turadi olganda. Hamma расцветка si o'zgacha chiroyli. Qaranglar. Yosh kattaligi ham, yoshligi ham, hamma uchun ro'mollarimiz bor.